Video başlangıçta olduğun kanal rivojlanishi ve bu videonu juda ko'pchilik ko'rish uchun kanalga obuna bo'lmagan obuna qo'yamiz, videoga like bosib qo'yamiz. Assalomu alaykum hurmatli youtuberlar. Sovulada sovqat qolmayapsizlarmi? Bugun sizlar bilan Samarqandga sayohat qilamiz. Samarqandga borib, Samarqand eng zo'r ovqatlarni tatib mazasini ko'ramiz. Qani bo'lmasam, olg'a. Mana Samarqandga borishdan Toshkent aeroportiga ham yetib keldik. Sizlar uchun bir oyolni biletlarimizga zakasi qo'yganmiz. Xudo xolos bilet tayyor, pasport tayyor, hamma narsa joy-joyda. Kayfiyat ko'tarinki. Qani bo'lmasam, ketdi. Samarqandga biletni biz 120 ming so'mda oldik. Men samolyot bundan ancha katta bo'lsa kerak deb o'yladim. Har kichkinaroq bo'lgan. Keyin so'rasam, bu O'zbekiston ichida uchib yuradigan samolyot, shuncha kichkina deyishdi. Xalqaro samolyot bundan ancha katta bo'lar ekan. Osmondagi bolalar qanot uchadi-yu, qanot ko'tara olamizmi? Kun sal suvroq-da. Mana biz joylasha olmadik. Hozir sizlarga odamlarni ko'rsataman. Ko'ryapsizmi? Bu adindomami? Tashqarida bitta olib qo'y. Yomon dizlashar ekan lekin. Buni faqat his qilish mumkin, ko'z bilan ko'rganda hech narsa tushunmasangiz ham ichlarim g'alati bo'lib ketdi. Mana Toshkentni tepadan ko'rinishi, vashcha chiroyli ko'rinar ekan, lekin bor o'g'li qiyshayvonmiz. Voy, gap yo'q lekin. Mana manzara nima deyapti? Mana do'stlar Samarqandga xudo xolosa qo'yib oldik. Shuna ko'tarilligi shundan tushdi. Mana menga yangi bitta ajoyib fikr kelib qoldi. Har safar kanikullar dam olishda 4 ta 5 ta bolalar yig'ilib 2 million 3 million rasot qilib tog'ga borib, dacha olib, dacha gaplashib unaqa qilgandan ko'ra, samolyotga pul bilet zakaz qilib boshqa viloyatlarga ham borish kerak ekan. Xo'p, shunaqa summa aylanar ekan baba. Zato samolyot uchga aylanib qoladi. Ey, Samarqandga kelasizlarmi, Buxoromi, Navoiymi viloyat ko'rasizlar? Qachondir sizlar Buxoroga borganmisiz, Samarqandga borganmisiz? Borgan, samolyotda borganman deb faxrlanib ayta oladigan bo'lar ekansizlar. Buni ham bitta o'ylab ko'rish kerak. Samarqandning eng mashhur ovqatlaridan biri bu Samarqandcha osh. Biz ham bu videoni Samarqandcha oshdan boshlashga qaror qildik. Aeroportdan shahar tarafga taxminan 1 km yurganda Samarqand osh markazi bor ekan. Ketib kirib ko'ramiz. Bismillahir rahmonir rahim. O'zimni tortdim. O'sha bir chekaroq joy ekan, o'sha qotir o'ramiz. Taxminan zalda 20-25-chi stol bor ekan, eng aniq qiziqarli bir supa ham bor ekan. Bizda tabiiy hol stol ustida turamiz, chunki supada bizning tengdoshlarimiz o'tirib yetib turib oyog'imiz og'riydi. Bismillahir rahmonir rahim. Qorni ochlik, qorni to'qlik qaror olinglar. Ha, pilalar qarang. 5 kishilik pil ekan. Oka, assalomu alaykum. Chashkan to'xtatiraman, bitta o'g'rim, xitob bo'ling. Voy, voy, bitta gidita 12 xil qarang. Sho'rvodiring olamiz. I Suzma bilan zeli ola qo'yinglar bo'l, mashina o'zi yetadi. Unaqa yoqa moyi kerak emas. Aka, biz osh yegan keldik. Qanaqa oshlaringiz bor? Ularda 2 xil osh bor. 2 xil osh. Qo'y go'shti. Atak boshqa qolgan hammasi bir xil. Unaqa choyxona, to'y oshi, zig'ir osh. Samarqand oshi. Bo'l, Samarqand osh, qo'y oshdan bering. Qo'y go'shtdan bering. Qo'y go'shti dumba yog'idan. Mol go'shti zig'ir yog'i. Yo'q, dumba yog'idan berasiz. Bo'l, bitta zo'r qilib olib kelib bering. Birinchi marta kelganmiz. Aka, polni yorib yuboradigan qilib olib bering, bo'l. Unda xolos, mana oshimizdan zakaz qildik. No, olib kelish nonligi rasmiy ham yumshoq qilingan Samarqandcha non. O'zgacha bo'ladi mazasi ham. Hozir mazasini ko'ramiz qani. Bismillahir rahmonir rahim. Biz ana nondan qolishmaydi. Bir xil. Hech qanaqa ajralib turadigan joyi yo'q. Daxol oshimiz sizga yetib boradi, tayyor bo'lsa kerak, suzib olib kelib beradi. Bir sizlar bilan bugun Samarqandcha osh qo'rlik qilamiz. Mana bu rasmlarni qaranglar, interyeri. Asl Samarqand manzaralanganmi bu yerda? Ham Registon maydoni bor ekan. Ayolda ko'rdim mana. Qani bodring qasr qusurmiga mazasini ko'raylik. Bismillahir rahmonir rahim. Qasr qusur. Shunda kelishimiz bilan choy bilan non olib kelib berishdi. Hozir ko'ramiz. Men taxminimcha ko'k choy bo'lsa kerak hozir. Voy, joy ko'raman deb borib. O'zi Samarqandliklar asosan ko'k choy ichadi-yu. Rassa qaynoq ekan. Mazasi har doim o'zimiz ichib yuradigan ko'k choy mazasi. Hech qanaqa meta, limon, hech narsa aralashmaydi. Haqiqatda ko'k choy o'zi. Voy, voy, 1.25 yil shunaqa katta bo'ladimi? Biz boya bitta porsiya aytdik, 3 kishi bo'lganligimizga birdan sal ko'proq olib beringlar dedik. Qarang kattaligi buni. Qani bismillahir rahmonir rahim. Rahmat aka. Suyilari bilan voy, voy, olmani totdik. Dumba Samarqandcha osh oddiy oshdan farqi guruch tagida mana bu sabzilari ustiga sepilgan bo'ladi, to'ralgan bo'ladi. Ko'rinishiga lekin gap yo'q. Olmani totdik. Qani endi mazasini ko'ramiz qani. Bismillahir rahmonir rahim. Oldilar Murod. Bismillahir rahmonir rahim. Voy, gap yo'q. Bay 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 degan joyi bo'libdi lekin bola. Qo'y go'shtidan osh qanaqa chiqadi? Xuddi shunaqa chiqadi. Go'shtlar juda ham tobida.
Hazır yine azgın çiçeğini mezesini üçün olamam. Başı mezesini üçün olup azgın çiçeğini olalım. Gürüşleri cüdeyim tabladı. Gürüşleri başı zor. Hili hili bu pişken. Gel buluşma gelsin. Gürüşü gibi başı koyuluk olalım. Ne etriyemez, ne bozmaz. Şuna kanka ortası kim ama ne kadar cüdeyim. Farklaş kıyım. Sağzısını etmişsiniz bunu. Sağzısı yem. Tireyemez, bozmaz. Ortaca. Sal basıyız basılı. Sal çeneziz çeneli ot. Kan dümbelerden koruyulu ki. Dümbeli hoş kaçan yaman bugün torun. Dümbelerim cüde tabi da. Gepi. Aş pişiriş için, göğüş için ne kadar zor cahin telleşken. Şunu da yakma bilin tut. Mesela kadar ayemezsin soluşken. Açık iyi diyelim. Şuna kadar kursan böyle de benimce. Yarım doğru yumuşa bir şey. Şimdi ben önce açık yaş koyuyorum. Lekin bunu açık ölü bitirler. Mezzak bir şey gerek. Toshkentda menimcha bunaqa samarqandcha osh topish umuman imkonsiz. Bo'lsa ham juda ham qiyin. Chunki Toshkentchi norini Toshkentda zo'r taylashadi-yu, boshqa viloyatlarda uni Toshkentchalik yetkazishmaydi. Bu ham xuddi shunaqa narsa-da. Bizaga choy bilan boy mamlaq narsa olib berishdi. Qani mana bitta mazasini ko'ramiz. Nomiga qattiqlik rasa shirin narsaga, o'rtasidan qanaqadir kiselga o'xshagan narsasini chiqargan. Zo'r narsaga, choy bilan rasa ketarkan. Mana Samarqandcha osh mazza qilyapti. Oshga haqiqatda gap yo'q ekan. O'sha ko'rgan oshinglar 1.25, 65 ingsmagan. Ana bugun oshga 9 ball berishga qaror qildim. Yana bitta sizlarga ta'rif etaman. Bu osh Toshkentdan Samarqandga kelib, aynan shu osh yeb yana qaytib ketishga arzir ekan. Bu osh porsasi Toshkentga nisbatan sal ko'proq ekan menimcha. Mayli, gap qisqa qilamiz, keyingi manzil tomon yo'l olamiz. Qanolg'a. Mana bizga ko'pchilik tavsiya qilgan obi somsa ham yetib keldi. Ketish kerak, kirib ko'ramiz. Bismillahir rahmanir rahim. Voy, voy, odam o'qiyapti-ku. Assalomu alaykum, assalomu alaykum. Voy, voy, kibr, eshitotgan ham yo'q mana. Xorvelar assalomu alaykum. Ha, u tandir tez pisharmagan yo kutib qolamizmi biz? Ne, somsa rostdan shunaqa zo'rmi? Bitta uchirdi, rasi ham ko'pagan. Bitta dona bo'lsa ham ovolishga harakat qilamiz, bez uchirdi olishga. Lekin rasi qo'rqoqman bor. Bir dona. Ketasiz? Ha, hech qanchasi pishadi, aka bu? Bu tugashiga pishadimi? Yarim soat. Neşte tandır var ozu bitti? Neşte tandır var ozu bitti? İşte maşını ozu. Bitti tandır ki neşte ketedi? 170. Okey, yakışıyla, berekansın yasın. Amanla bitti son sani, biz uçurt avalıyor da halası yakışık kim cahil çıkmadı. Çünkü bitti uçurtta 40 tala hop geç otkine gel. Son sani, koronası ile zor da halası kani kıs kırız mıkken. Oy, kameranı mı dottu? Ben karısılasın neşteyle. Tütününü mü dottu, tütünü. Kaynaklını ben dottu mu? Hayır, bismillahirrahmanirrahim. İçini açalım değil mi? Vooo, mamı karayım. İçini mi dağıttı? Lekir rastı kaynağı gönlüm bari. Hazı tandırdan çıkayım yoksaydı. Bismillahirrahmanirrahim. Yaşayayım kaynağı gönlüm. Soğusumuz hem geldi. Hani, soğusu bile koruyuluş. Bismillahirrahmanirrahim. Soğusumuzu açıkmaz diyorum ilk defa. Somsan mazasi rasa zo'r ekan. Ayniqsa sous bilan mashdi. Birgilashi zo'r bo'ldi. Ichidagi go'shtlar ham katta-katta to'g'ri ekan. Yumshoq. Mana somsani ham yeb chiqdik. Somsaga gap yo'q. Xamirlari, go'shtlari, ichidagi dumbalarigacha zo'r pishgan. Sous ekan. Menga juda ham yoqdi. Somsamiz ham narximiz 10 ming bo'lgan. Ichida ichkaridagi odamni ko'rdinglar qanaqa o'chirdligini. Somsa haqiqatan yaxshi ekan. Faqat menga sal yoqmagan tarafi ichida spirtnoy bor ekan. Balki bu joyga bu normal holat tur, lekin shu narsani inobatga olgan holda 7.5 ball 5 ga qaror qildik. Mayli, bizda yana bitta orientir bor. Shu tomon yo'l olamiz. Olg'a. Mana keyingi manzil Ikrom shashlik ham keldi. Bitta ham shashlik rasmi maqtashgan. Ko'ramiz, haqiqatan maqtashgancha bormi-ga. Qani olg'a. Ham taniqa rasmi bor. Karim rasmi bor ekan, rahmat. Bismillahirrohmanirrohim. Qarvelar. Qarvelar va qorbo bor. Arça arça canlarca. Karim, 5 pence, 2 pence. Evet, rulitle. Tuğuli, ciger. Ben benim iken bu. Poç gibi olsa gerek. Ha, ödem şaşlı pişir şu tane gel. Şaşlı, karim kopya gel. Oy, oy, bir oda bak. Ne mi ne mi şaşlı? Ben de şaşlıyımızdan zakas kaldık. Şaşlıyımız daha halası 15 yılında tayar bulundu. Güçü kütü duramız. Adam leki çıkardı, hangi çıktı ne kop. Ha, ne olamız? Daha halası? Soğusam bakacağım. Bu, bir. Şaşlıyım içinde olsa gerek onda. Soğusu. Piyozu. Piyozu çaya maydı. Çay. Kanak çay biraz? Kuk çay. Bol. Koro çay biraz da maydı ligin. Caydaran o. Sıkkı ne gelin. Kayın olmasın ligin sık. Nolumuzdan uşatıp. Nolumuzdan bitti mazasını kuramızı. Bismillahirrahmanirrahim kanim. Bismillahirrahmanirrahim. Hani hem nolumuzdan pamucu. Bismillahirrahmanirrahim. Bu ana kılıma gelin. Tohtatır. Ana. Bayları kattı kattı kuk çay.
Aynı Samarqand ilichidan ichida baylari katta-katta ko'k choyga. Bizi yoshligimizda hamma choylar, qora choy ham, ko'k choy ham shunaqa katta-katta baylar bo'lar. Hozir paketchali chiqib ketdi. Hamma atxo choylardan taylanadi deshadi. Hamma eshitgan ham, lekin baribir ichiramiz. Bitta zakazmi? Bitta Napoleon, bitta tushkor. Bitta qiyma sasigimiz ham bor-a? Ha. Sasi takoy qitmir-qitmirmi? Mana biz Napoleon deylar ekan. Kichkina qilib kesilgan dumba bilan go'sht ekan. Bitta undan, bitta bundan, bitta undan. Qani mazasini ko'ramiz. Bismillahir rahmanir rahim. Mazasi rasa ham yaxshi ekan. Dumba shunaqa yo'g'ib ketyaptiki go'sht orasida. Faqat go'sht yanayapti. Go'sht sal ko'proq chaynalayotgan o'xshatdi odatdagidan. Go'sht tuzi menimcha sal pastroq o'xshadi. Hamda piyozimiz ham bor. Qani piyozga aralashtiraylik. Jazani ham ko'ringlar, qo'y go'shti. Jazani rasa boshqacha pishgan, faqat bunisi ham sal ko'proq chaynalayapti. Sal ko'proq chaynalayapti deganda nima? Odatdagidan sal ko'proq chaynalayapti anov. Tushundinglar-ku? O'zi 3 ta shashlik tudik, qo'y jaz, Napoleon va qiyma shashlik. Qiyma zo'r ekan. Qaymini o'rtasini ochib ko'rib boqamiz. Bu 300 dumbası ham bor ekan. Qalinligi juda ham qalin. Masalaga tabiiy hudda ko'rsating. Menimcha bu videoni ko'rayotgan har bitta odam shu ishni qilib ko'rgan. Mana sochniligini qarasiz, suv chiqishini. Qani oldim Murod. Bismillah. Yo'llar oqib ketyapti-ku. Bu nonning o'rtasi. Video ko'rdinglar? Sani chiroyli bo'lishi uchun men nonning o'rtasini qancha yeganimni bilasanmi mush? Nondan nima aloqasi bor? Mana ikrom shashlik ham yeb chiqdik. Shashliklarimizdan narxi 16 ming so'mdan ekan. Menga shashlik yoqmagan tarafi jaz bilan Napoleon shashligi sal qattiqlik qildi. Rasa chaynasli ekan. Qiymasi so'shli, rasa zo'r. Menga yoqdi. Umumiy hisobda 6.5 ball berishga qaror qildim. Ha, taqqoslash uchun aytaman. Sayf shashlikda 15 mingdan edi hamma shashliklar. Anchagina yumshoqqina edi. Mayli, biz bo'lmasa keyingi manzil tomon yo'lanamiz. Qanolg'a? Samarqandga shunda kirishdi. Komol zapravkasi yonginasi nohot kafesi, nohot cho'rini dodasi taylalar ekan. Ketib kirib ko'ramiz. Bismillah. Aka assalomu alaykum. Mana bu narsa nimalar? Bu tovuq piyoz akajon. Bir osh videomizda shunaqa narsa berishgan edi. Necha pulmi bankasi? 1 litrga 50 ming so'm. 50 ming. Aka assalomu alaykum. Nonni sira olib kelsin. 2 xil non ekan. Bittasi qatlamali, bittasi qora nonga yopilgan. Xullas nohot cho'ri yemoqchimiz. Qarang. Bitta porsiya olib kelasiz. O'sha bitta porsiya ichida nima ketsa shunaqa narsa qoshiqlikka non keldi. Bo'ldi. Necha mingtikini? Yo'q, bir porsiyani o'zim berasiz, bo'ldi. Necha mingtik keladi? 5 mingtik. Bo'ldi, idoj marsiz yashayapsiz menim. Rahmat aka. Nonimiz keldi 2 xil non, mana bu qora nonga yopilgan, qalingina non, mana bitta ana qatlamali non deydimi, nimadir non deydi, hozir otini ismidan chiqarib qo'ydim. Piyozli nonni, piyozsiz nonida. Bismillahir rahmanir rahim. Bu non ko'la bilan shunaqa zo'r ketadi. Ko'la bilan zo'r ketmaydi, hazillashim. Shirin choy, limon choy bilan zo'r ketadi. Salat. Kerak ham suzmadan bera qolam bitta. Mana bilan ichisi nima? Kefir. Kefir qatiq. Yo'q, qatiq kerak emas. Sho'rvadan bunaqa narsa ham kerak emas. O'z nohot cho'ri bilan mana bu piyoz zo'r ketadi. Boy bankada ko'rsatdimi? Bundan ham olib qolamiz. Aka bo'ldi, mashina o'zi yetadi. Rahmat. Voy, yashang aka, Abdushi, hamdoq deb turinglar. Va bu sho'rvas alohida. Nega bu? Bismillahirrohmanirrohim. Rahmat aka. Ha, bu o'zi shu anaqa laganda sho'rvasizroq bo'lagan, o'shuncha alohida sho'rvasini o'zini bersa ekan. Ko'rinishligi vashi ishtaha ocharlik. Mana bu yerda ikki xil zelini, mana bu to'ralgan zelini, piyozi, go'shtlariligi normallikkini solinganga o'xshayapti. Hozir mana uchini qimillatyoriz. Miqdordaligini bilamiz. Ha, go'shtlari ham ayamasdan solingan. Tutun chiqishi nima deyapti? Sovuq kunda aynan olmani deyaptimi? Sho'rvasini qarang, u chiroyli turishini. Shundan qo'yroq qilamiz. Dvayno issiq bo'lib, ana dvaynoylar. Burushning kinosini ko'rgansizlarmi? Qarang. Bismillahir rahmanir rahim. Bu tegida qotgan non ham bor ekan. Nohot cho'ri mazasi zo'r. Nohot shunaqa tobi ushlasa, unaqa yumshab ketmagan. Eng qattiq ham emas. Mana yovvoyi piyozimizni ham qo'shib ko'raylik. Mazasi qanaqa ekan.
piyozimiz ham mazasi zo'r ekan. Otdi piyoz bo'lgan bilan piyozdagi ach chiqmas ekan. Qanaqadir turibga o'xshar ekan, turib pisal boshqacharoq ekan. Xushbo'y ekan nohochuriklarni mazza qilib ichdik. Nohochurigimizni porsasi xo'p 48 ming ekan. Obshiy summam 89 ming sum bo'l. Men bu nohochuriga 8 ball berishga qaror qildim. Shunday Toshkentdan kirishingi birinchi asrofga degan. Navoda kirish tavsiya qilaman. Mayli, biz bo'lmiz keyingi mazni tomon yo'l olamiz. Qalolg'a. Hozir taksi to'xtatib turibman-da. Taksi bo'yicha bitta narsa aytib qo'yishimiz kerak. Bizani Toshkentdan kelganda betti cho'pirlar rasman otishyapti-da. Unaqa bo'lishi kerak emas. Biz bir-birimizdan aldiydigan, bir-birimizdan otadigan xalq bo'lishimiz kerak emas, to'g'rimi? Biz birikib, birga kuch bo'lishimiz kerak, to'g'rimi? Nima deylar? Va gulishli teshilganmi? Yo'q, zad emas. Samarqandga kelib-kelib Registon maydonini aylanmasdan keta olmaysan, to'g'rimi? Ketib birgalikda ichini aylanib ko'ramiz. Voy, mana chiroyliligini qaranglar. Mana anaqani 2 simli pulni ko'rganim. Sherdor madrasasimi, shunaqa bo'lamidi? Hozir bular nima ekan, bular nima ekan, to'g'risi unaqa ko'p ma'lumotga ega emasmi? Hozir kirib, shuni kimdandir so'raymiz. Nimasi nima deyiladi, nima sababdan bitta 3ta, 4ta emas, yoki 2ta emas. Hozir shu hammasi haqida ma'lumotga ega bo'lamiz, xudo xolasa. Naqsi ham yo'q. Ha, bu madrasaning orqa tarafiga o'tadigan yo'l eshigi ekan. Yo'l eshigi ichida endi bitta hozir magazin qorishib shakl. Hoy, mana bu madrasaning mana ichkaridan tarafi ko'rinishi. Xullas, bet Ulug'bek madrasasi ekan. Ishchi bo'yicha tepada u ana turgan eshiklarda talabalar mashti yashaganda kunduz kuni pastik xonada ilm olish bilan mashg'ul bo'lgan. O'sha paytda talabalarni rasa o'ylashgan ekan. Shuni tepada turgan kech qolsa ham yuzini yuvmasdan pastga tushirgan. Ha, hozir bizda men tanishlarim bor, bilaman, studentda uy qidiruvchi, ijaraga uyomi, ijaraga uyim. Xudo ko'rsatmasin, Rossiyadan mehmonlar keladigan bo'lsa, umuman chopilib ketishadi. Atak me'morchiligi vashi qo'l qoldim. Salkam balki 6 asr oldim bunaqa narsani qurish vashi gap yo'l ekan. Shunaqa mustahkam, shunaqani hozirgacha turibdi-da. Hozir qurilayotganlar, yo'q, yo'lda uchqotdi. Yo'q, xullas o'zingizlar bilasizlar, men mana go'zallikdan bahra olinglar. Xo'p, biz hozir Ulug'bek madrasasidan chiqib, Ulug'bek madrasasi shunday qarama-qarshiligi, menimcha Sherdor madrasasi bo'lsa kerak, shu yerga o'tib ko'ramiz. Quyoshchi o'zi ham yomon yiltillatib turibdi-yu, bor. Madrasa Sherdor madrasasi, adashmayman. Ushbu madrasa 1619-1636 yillarda Samarqand hokimligi Yalangtosh Bahodir farmoni bilan qurilgan. Bosh me'mor usta Abdu Jabbor. Men adashmayman, bu Sherdor madrasasi ekan. Qani endi buni ham ikki chekib ko'ramiz. Bo'lmam, qilishlarni qarang. Menimcha buni o'zi yasalgan bo'lsa kerak. Qaychilar ham bor, qaychilar balliqmi, delfinmi? Bo'lmam, to'sga o'xshab turgan gap yo'l ekan. Odamlarimiz, ustalarimiz qo'li guldi. Temirdan ham shunaqa san'at asarlari yaratib tashlashadi. Mana Sherdor madrasasi ekan. Bu yerda ham xuddi boyagiga o'xshab, ishi-ishi-ishilari bor. Tepasi menimcha xuddi boyadagi narsa, tepada yashab, pastda ilm olish bilan mashg'ul bo'lishgan kun bo'yi. Xo'p, u yerda yana nimadirlar bor ekan, bilmayman, lekin juda ham zo'r. Qoyil. Menimcha buni bor-ku, bizani mana shaxsan hozirga anaqani bizani navaralarimiz ham xudo xolasi ko'radi-da. Bularni inshaalloh. Lekin qolgan narsalarni ko'rishga ko'zim yetmaydi. Tarafanda o'ynab o'tirmasdan yaxshi o'qisam bularga. Xo'p, mana bu yerda 19. asr talabalar hujrasi interyeri. Talabalar hujrasi ana o'sha ilm oladigan joy xonasi. Ha, bitta qulpaga mana bitta ochiq ekan, ko'ringlar. Voy, mana o'sha paytda zina ekan. Sal yaqinroqga olib qo'ydim. Bunda aylanib shu tepagacha o'sha 2-chi qavatga ko'tarilib ketadigan zina. Gap yo'q, g'ishlari ham o'sha paytdagi zinalar bo'lsa kerak menimcha. Qoyil ekan bor. Faqat ana bobomiz Amir Temur aytganlar, bizani kuchimizga shubha qiladigan bo'lsang, biz qurgan ana imoratlarga boqqan deb. Haqiqatda bor, bizanikilar. Mayli. Mana bu yerda ham aylanib ko'rdik, bu yerda ko'p joy yopiq ekan. Endi 3-siga o'tib ko'ramiz. Mana 3-chi o'rtasiga ham keldik. Bu yerda o'rtadagida masjid ham bor ekan, i tashqari tarafda ham o'shani talabalar yashaydigan yoki ilm oladigan joy dedik-ku, shunaqa joy tashqarisida ham bor ekan. Ketdik ichkariga kirib ko'ramiz. Bu yerda ham yozilgan boyagi narsasi mana bu yerda ekan, bu yerda ekan mana. Xo'p, Tillakori madrasasi. Tillakori madrasasi 1646-1660 yillarda Samarqand shahar hokimi Yalangtosh Bahodir farmoni bilan qurilgan. Xuddi boyagi Sherdor madrasasini qurdirgan odam farmoni bilan qurdirilgan ekan bu yer. Tegidan inglizchasi. Ketdik ichkariga kirib ko'ramiz. Hamma 3 yilda kirgan joyimizda ham kirganimizda xuddi mana shunaqa mana kirgan eshigimiz i 2ta chetida to'g'risida mana bunaqa narsasi bor ekan. Bilmadim nimaga bunaqa ko'p. Nimadir narsa anglasa kerak, gumbaz bor ekan bittasida. Gumbazi bor, menimcha masjid bo'lsa kerak. Masjid bor degan ne qilishdi hozir?
Ha, bitti o düşünün. Fakat bitti ikinci etaj yok yani. Fakat yer diye yani şunu talim aladığın joy dedik ama şuna kadar joy var. İkinci etaj yaşadığın joy yok yani. Mal, ayağı joy gekirip görüldük. Wow. Bitti masjid diye. Bismillahirrahmanirrahim. Bir dakika benim onu oyalımdan kırsa bırakın. Ha, zaten bitti masjid bu yani. Hazır, şimdi doğru bitti için namaz okuması gerek. Çünkü anaka, ne dedi? Turizm anakası ne madde kuvarış ya. Bitti bana domla anakaya çıkıp maruz okuyor benimce. Mehmet bana torumuz kıbla battı. Hıda kulesi. Cüdyen zor olu rengi verip talep zor karışıptı. Yani bir anda uşağına hıddı bayit kendimdeki turistik magazin kuvarışıptı kulesi. Gap yollayken. Kulesi bilişimiz bu için bitti maçt içti turumuza hazır. İyi ben bu devarları şuna kadar uzağa olmaz ki domladan alın çıkıp gitmesini için ona kadar kılınmadan. Çünkü uca, gidiyordu 15 metre taşıyasayız bir yolda domla namaz okuyduğun cahayı. Bitti gidiyordu 10 metre için rastla yani. Şuna sınıf inovatik oluşken. Mehmet'ten her kız sunu yerine bağlıken. Bitti şahmet donatçıları da. Donatçıları ıhtayı anakaları yasatılıp koyuyken. Bilin ya Özbekistan'da bilin. Mehmet Nasırdın Efendi'ni somondan yazarken anakası bu şekilde. Uyuyen benim için şuna kıyıyor. Kendi sunu çalışıp o şekil. Ama Mehmet'te bu sefer bir an o gün. Mana gilam to'qigan dastgoh. Men buni televizorlarda ko'rganman. Menimcha aniq gilam to'qigan dastgoh. Ha, ana materiallar ham shunga turibdi menimcha. Shu bilan sayohat yo'nalishidagi birinchi videomiz o'z nihoyasiga yetdi. Video yoqqan bo'lsa videoga like bosib, kommentariy yozib qo'ying. Keyingi safar qayerga sayohat qilishingizni xohlaysiz, uni ham alohida yozib qo'ying. Balki keyingi video siz yetgan aynan joy bo'lishi mumkin. Videoni oxirigacha ko'rganingiz uchun sizga katta rahmat. Keyingi videolarda ko'rishguncha xayr.